Assalomu alaykum, hurmatli xaridorlarimiz. Sifati yuvib, yuvib ishlatsalaring ham o'lmaydigan, hech narsa qilmaydigan postelarimizdan olib kelib qo'ydik. Bu postelimizni materiallari 100% super satin. Bu komplektimizni hamma расцветка larini zo'r tarafi, пододеяльник imizni xohlasalaring unisi tomoni, xohlasalaring bunisi tomonini bemalol простыня mizga moslab ishlatsalaring bo'ladi. Siz albatta Telegram sahifamizga obuna bo'ling. U yerda postelarimizni barcha расцветка larini real обзор lari bilan ko'rishingiz mumkin. Расцветка lari bir-biridan chiroyli, 30 dan oshiq расцветка lari sotuvda bor. Xohlaganlar uchun gulli variantda, xohlaganlar uchun евростиль variantdagisi ham bor. Komplektimizni размер lari: пододеяльник i 2 ga 2,30, простыня si 2,5 ga 2,5, наволочка si 50 ga 70. Biz siz aziz klientlarimiz uchun har doim eng zo'rlarini tavsiya qilamiz. Postelimiz yoqqan bo'lsa, layk tugmasini bosishni unutmang.